Assalomu alaykum, Avtocenter подписчик lari. Yana 2020 yilda ishlab chiqarilgan Malibu Premier mashinamiz прямой egalardan sotib keldi. Mashinamizni краска lari 100% родной. 4 tane yumshoq balonlar ham tozasidan kiyizilgan. Mashinamiz полный шумоизоляция bo'lgan, крыша lari hamma yeri даже шумка bo'lgan, Mercedes ходовой larinacha almashtirilgan mashin. Yana salon qismini ko'rishingiz mumkin. Mashin 113 ming kilometr o'zini halol yurganida turibdi, aziz yurtdoshlar. Bu Malibu'miz benzinda, gaz paz o'rnatilgan emas. Aytganimdek, ходовой lar ham Mercedes ходовой etib tuzilgan. Ya багажник larni ham ko'rishingiz mumkin. Bu mashinani, aziz yurtdoshlar, 300 million so'm bo'lsa, naqd pul asosida beramiz. Ikkilamchi kredit olaman deb yurganlar bo'lsa, u ham kelsangizlar, ustida hisob kitobini chiqarib beramiz. Barterlarimiz ham bor. Manzil Xonqa yo'lida 9 oxiri Avtocenter salonimizda turibdi.